Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkada bo'lgan davrlarida Baytul Maqdisga qarab namoz o'qir edilar. Madinaga hijrat qilgan vaqtlarida Qubo mintaqasida bir muddat turdilar va u joyda islomda avvalgi bo'lgan, Qur'onda taqvo ustiga qurilgan deb sifatlangan masjidga asos soldilar. Qiblasini esa Masjidul Aqso tarafga qildilar. So'ngra Madinaning markaziga yuzlandilar. Har safar insonlarning yonidan o'tsalar, ularnikiga tushishlarini so'rardilar. Hatto ba'zilari tuyaning yuganidan tutmoqchi bo'lardi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning mehmon bo'lishlari sharafiga erishishni istardilar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam aytardilarki, uni tik qo'yinglar, yo'lini ochib qo'yinglar, chunki u buyurilgandir. Tuya yurishda davom etib, Banu Najjor qabilasiga yetdi va shu joyda cho'kdi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam dedilarki, bu yer manzil inshaalloh. U shu joyga cho'kdi. Abu Ayyub al-Ansoriy radhiyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning yuklari tomon shoshdilar va ularni uylariga olib kirdilar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni joylashtirdilar. Ertasi kuni Rasululloh sollallohu alayhi va sallam tuyalari cho'kkan joyni sotib olishni sahobalarga aytdilar. Ansorlar esa bu yerlarni hadiya qilmoqchi bo'ldilar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam bunga rozi bo'lmadilar va Abu Bakr radhiyallohu anhu bu yer uchun 10 dinor pul to'ladilar. Bu yerlar avval xurmo quritiladigan yerlar bo'lib, qurigan xurmo tanalari, bir nechta qabrlar va past tepaliklar bor edi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam sahobalarni u yerga masjid qurish uchun tayyorlashga chorladilar. Barcha muhojir va ansor sahobalar jamlandilar. Qabrlarni boshqa joyga ko'chirdilar. Qurigan xurmo tanalarini kesdilar va yerni tekisladilar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam masjid hududini shimoldan janubga tomon 70 ziro, sharqdan g'arbga tomon esa 60 ziro qilib chizib berdilar. Poydevorini 3 ziro qazidilar va asosini toshlar bilan ko'tardilar. Masjidni sharqidan tuproq olib, g'isht yasadilar va shu g'ishtlar bilan masjid devorini ko'tara boshladilar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam ham ular bilan birga ishlar edilar, g'ishtlarni tashir edilar. Sahobalar Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni ishlatmaslikni xohlardilar, ammo Rasululloh sollallohu alayhi va sallam bunga ko'nmadilar. Devor 5 ziro ko'tarildi va 3ta eshik ochildi. Sharqda, g'arbda va janubda. Shimol tarafdan ochilmadi, chunki u shu vaqtda qibla bo'lmuş Masjidul Aqso taraf edi va shu tarafdan 3 safga xurmo tanalaridan ustunlar qo'yildi. Bu ustunlarning ustiga shohlar qo'yib, bo'yralar to'shaldi. Xurmo barglari tashlanib, loydan surtib chiqildi. Yerga mayda toshlar tashladilar. Masjidning janubiy sharqidan 2ta hujra bino qildilar. Bu hujralar Oisha radhiyallohu anha va Savdo radhiyallohu anhalar uchun edi. إني ذكرتك فأخضرت بساتيني وأشرق النور وازدنت دواويني أنت الحبيب الذي في الروح مسكنه وأنت أنت حياة في شراييني
إني ذكرتك فأخضرت بساتيني وأشرق النور وازدنت دواويني. أنت الحبيب الذي في الروح مسكنه وأنت أنت حياة في شراييني. يا رحمة الله كم لقيت من وجع وقد صبرت لكي بالدين تحييني. كل اشتياق وروحي فيك ضامية يا سيرة بشذا الأفضال ترويني. يا سيرة بشذا الأفضال ترويني. إني ذكرتك فأخضرت بساتي.